Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Har kuni limon yeyish salomatlik uchun qon foyda ekanligini bilasizmi? Ushbu video lavhamizda bir kunda bitta limon yeyishning foydalari haqida gapirib o'tamiz. Demak, buyrak toshlarining xavfi kamayadi. Tarkibidagi sitrat kalsiy bilan bog'lanadi va toshlarning shakllanishiga to'sqinlik qiladi. Suv bilan aralashtirilgan yarim stakan yangi limon sharbatidan har kuni ichish sidikda sitrat miqdorini oshiradi. Shuning uchun tosh hosil bo'lish xavfini kamaytiradi. Qon bosimi normallashadi. Ularda qon tomirlarining yaxshiroq ishlashiga yordam beradigan moddalar mavjud. Yallig'lanishni kamaytirishga va normal qon bosimini saqlashga yordam beradi. Immunitetni mustahkamlaydi. C vitaminiga boy. Bu nafaqat qarishni sekinlashtiradi, balki immunitetni ham mustahkamlaydi. Terining holati yaxshilanadi. Doimiy foydalanish bilan teri silliq, elastik va yorqin bo'ladi. Teri salqishi asta-sekin yo'qoladi, chunki limon sharbati tanadan toksinlarni olib tashlaydi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling.